словно волны накрываю берег. Я словно ветер все сметаю прочь. И пусть города падают вниз, накрывая славой. Все вокруг ложь, в этом мире я болен. Каждый мой вдох, каждый выдох, будто иглы прямо в сердце. Дыхание твое разрывало мою тишину. Ты в одном флаконе мой палач, я тебя люблю. Ты в одном флаконе мой судья, но не зли меня. Береги себя, если рядом нет меня. Будто бы последний день Помпеи. Были опять поцелуи. Я держу тебя сильнее, и я держу тебя сильнее. Докоснуться к тебе, как до луны, так далеко, так сложно, так невозможно. Я закрыл глаза, твой силуэт, твой запах и твой нежный голос. И даже если через годы мы случайно среди сотен людей повстречаемся, так до луны, так далеко, так невозможно. Она моя жизнь, она моя боль. Может излечить, может погубить. Только я боюсь, что все будет поздно, что все в будущем будет несерьезно. Да, она мое солнце, мои крылья, она моя луна, моя вера. Я не скрываю, что скучаю, боль не покинет, я все знаю. Докоснуться к тебе, как до луны, так далеко, так сложно, так невозможно. Я закрыл глаза, твой силуэт, твой запах и твой нежный голос. И даже если через годы мы случайно среди сотен людей повстречаемся, так до луны, так далеко, так невозможно. Докоснуться к тебе, как до луны, так далеко, так сложно, так невозможно. Я закрыл глаза, твой силуэт, твой запах и твой нежный голос. Через годы мы случайно среди сотен людей повстречаемся, как до луны, так далеко, так невозможно. همشه yollarımız açık olup hava ona kullu bilsin. Rabbine etine fidine hasenatı olsun. Yine olur rahmet. Nasıl sana mı ötkazek toydu? Şu maşinde mi alışık ile? Gittik biz.
Yok otururuz da oturun sana. Yok et. Yok otururuz da bizim dükkanı var tam koştukta. Yok abi verdi. Ey başlar bana. Mübarek toyun mübarek, toyları gez mübarek. Yaxşı günler muğlay, toylarınız mübarek. Bugün şadımana gündür, toyları gez mübarek. Amma hırsan toyunisa, limalar kudret gelse. Amma hırsan toyunisa, limalar kudret gelse. Baş yeter asmana, kimler insa şükürge. Baş yeter asmana, kimler insa şükürge. Mübarek toyun mübarek, toylarınız mübarek. Şükürler olay, toylarınız mübarek. Yaşlar bahri olsa, toylarınız o hasta vücudumla ortadı duyuyorum. O cihanda gül yüzünü işleden ağacım. Gül yüzünü işleden ağacım. Neyre bir kan sormadı halımın cildi. Adası yalan. Neyre de bir adasına kırmadı. Parçası yalan. Neyre de bir adasına ayıramadı. Adası yalan. Karavası şurada yandı bu canım. Sabrı kararıyım. Allah'ın yemasını salıp ağlamam. Allah'ın yemasını salıp ağlamam. Parçası yalan. Parçası yalan. Ağam ingen toyuna sokuyor. Bir de ama kimde? Yüzünden yüz içeriden hem şişe kuvveye düşmüşsün. Kaldırgan azap yerim iyiydi, ana indi. Kaldırgan azap yerim iyiydi, ana indi. Masajcı annem,
Girek girevlikti. Hadi. Sistemimize sağlık. Bir tost aytılda tutarız abi. Baş tost. Taşta oynama Allah. Son dost. Ya kelin taymızsa güzel kelin kesin. Ya he dedi. Şunu bilen yönetemiz nasıl? Saat. Şunu bıraktık biz bize. Mança gelip çıksak Şayzat yemeden cevap olur. kelin kesin. Verdi mi? Kelin kesin mi? İsim olur. Gelin tay. Tamam. Tamam kelin kesin var. Fazla. Ben de bulayım. Birinci turda oynaysa bu. Aramızın var. Bir de bu ama. Şurada mı oturuyor? Şurada var, şurada var. Güzel. Bence. Biz nerede? Biraz nerede konuşuyoruz? Şu arada Yine boş takım verirler. Tamam mı boş takım? Ana aşınalar o kadar edip bıçağı verin eline damat diren gelir. Karsılat tost aytılsa. Ben kesemem. Bu yaşlarımı başlayacak. Karsılat aytılsa. Tıkattır aytılsa. Bu onu başarattı. Şunun için program başladı. Hala. Yerden sinam toy kılarsan. Kevdire şutlara da sen. Boş takım verin yine kısa. Ancestleriniz nerede? İçimizde. İçimizde bir uyutuna dur abi. Yok kesip dur. Kesip Bırak gidin. Atla bak. Aydın var. Aydın lan. Ne diyeyimiz? Şanslık, baktıçlık. Man akşamı öğleni yaptı. Kelimden koşa karsın. Nasipse nima arzu niyetler olsa niyete acıyıp inşallah bugün toydan sağ selamet ötkazıp nasipse 9 aydan neveresi yürümek hammamizga nasip etsin. Amin. İnşallah toylar toyga ulaşıp bitirsin de batılını. Koyduğum aşamalardan baklaşımın baklaş Sen kuttan gibi yapacaksın bana. Son kumda tutarım kaldı.
Oldu mu abi? Tamam bunda hepsi var avaylap. Arımcırımlar çıngıza. Oo sen şu geçen aylık kilometre akşam yani salın güzel bu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة وقنا عذاب Assalamu alaikum. Endi o'ng eyle. Bak koyun baktınız mı? Tamam oldu. Aldım kuyovga. Ha oldu al. Ikki qo'shmaydi. Gerçekten kızdım Yo'q, hayır, qo'shmaydi. Qo'shadi hala. Qo'shadi. Arım küp beyazlar. Haliyam oz qilyapmiz. Kuyovga qaychib. Bo'lsa Git. Bana taşka çarp bırak. Kimler? musulmonlik anamizni tavsiya Aynen. Kelin ishra kelin. Ammasi mi? Kelin ishra kelin. Kelin ishra. Ha gelin çağır hak yaptınız. 26 bulmaydi. Hemen gururunca yende ver yende. Annasi yüzü qilib kelmadi. Yo'q bo'ladi. Ko'ngildan chiqqani. Uning yatmagasi shu. Aynen, batlı olsun. Pulda gap yok. Ben bir de onda gap. Artlı olsun. Berepti onu dedim. Pulda gap yok. Ay bak bo'lmaydi. Boshqa binasi. Talaş bulmasa kızığı bulmayın. Aynen kız veremize. Böyle şöyle tuttular diyen yerden almaktalar. Görelim. İndi başka bize Mekke Ama dua verin. Dua verin. Taşta biraz taşta. Hala sizden verin dua. Hay zamanı Dilnaz kızımızdan bağıtlı bu nasip olsa qo'shqani bilan qo'shcha qarib o'ynab o'sib etaklardan ko'garib qaynatasiga shirin tilli güler yuzli xizmatkor kelin bo'lib qaynataning joyini bilmali, qaynataning hurmatini bilmali. Shunday bir mana qiz bo'lib nasib bo'lsa bag'itli bo'lib borgan yeriga tashlay borib tursa. Dinlemez kızıp varsın. Nasib bo'lsa. Mama men. Kiram. Ha men. Mama an. Bir de oranın kazancı olmadı ya. Yo'q, kiramiz. Eski banka yatıralım. Nima deysanlar? Git. Otasi bo'lsa otasi ham duo berdisin baylardan. Dashta Juringlar. Şimdi oynaman ağzı be.
Hoşça kal. Kendi kaynatalım. Oturma kutu. Bu sonucu gördüm. Şimdi maşını ayarlar, abi şey şuraya maşını girdin ha, şuraya ayarlar, ayarız bana. Hadi hancak. Dua bilsin. Akasın. Akas kesin lan akas. Girdi mi? Çakırın, mamayı çakırın, mamasını. Bir yakka gidip durunuz ağa. Dua bilsin. Kameradan. Kameraya karın, kameradan. Bir yakta. Hay zamanı. Dilnaz kızımızdan bağıtlı olsun. Kuşkanımdan kutça kalsın. Nasip kısa oynayıp, büyüsüp şunday hizmetlerle. Kayna kaytasın, tırvan keyif. Bundan tırvan keyifim bu. Varlar yüzde kaç day bakıp. Nasip kısa bağıtlı olur. Onların, kızlarının kuyulardayım nasip katmak üzere. Akas aytma. Mendirin, mendirin kini. Mendirin. King mau king mendirin kan. Akas.
Hoş geldiniz. Kuyovning mashinasini o'zi kirsin bo'ldi. Bir chekda qurban ol. Hali umurmu? Ağzına vereyim. Sağ ol, ne yaptın? Ama doğadan sonra. Ama biz kanı. Ularga ham bering. Angat. Ishtanan. Ava iyi. Köyün dost başlansın kimnin dostu işin hep kanını boş verin. Hadi aşır iyi. Başlardı. Aşır. Yine bu sarılan biri var. Dua bering. Ağırgana kelim bo'lsin. Amin. Ay bahtlı, altın tatlısın, ulu kızı köp bulsun. Nasip taşlardan baxtığa kuvanı çürek. Hemşe yaxşı günlerde katnaşar. Oğlunun toyular, kızının doğulan günü bulayattı. Deyip hemşe yaxşı günlerde katnaşar. Nasip bulsun. Amin.
कल्ले कल्ले ये हंजुआ दी धार आज चले चले के कर गया ठार तेरा प्यार माही वे टूट गए तार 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 ओ कल्ले कल्ले ये हंजुआ दी धार आज चले चले के कर गया ठार तेरा प्यार माही वे टूट गए तार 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 छड़ गया तू प्यार नू मैं छड़ दिया सिंगार नू बाजो तेरे हाँ जीवी लूं जिंदड़ी दा मैं पर क्या करूं
Mm-hmm.
Aziz mehmonlardan iltimos qilib qolardik, davrani o'rtasini ochib berishlarini. Kuyov jo'ralardan iltimos qilib qolamiz, davramizni kengroq olib, davrani ochib berishlarini. Aziz mehmonlar, şimdi ise kelin salamiga boshlaymiz. Aziz mehmonlar, davramizni kengroq oling, kelin salamiga boshlaymiz. O'rtaga yoshli gul qilgan, ikki yoshli gul qilgan. Salom salom yor yor, kelin salom yor yor, avval Xudoga salom. Payg'ambarlarga salom. Qani Salom
Nazimaxon qaynog'alari uchun bitta salom qilamiz. Marhamat. Qani marhamat, mamlakatda yashayotgan qaynog'alari bor. To'yning qaynog'asi Yusufjon akamiz uchun bitta kelin salom. Marhamat Nazimaxon. Xo'p bo'ladi. Qani marhamat, kelin poshamiz tayyor bo'lsalar, qaynog'alari uchun bo'lar ekan hozirgi salomimiz. Tufliklari poshnoli, oshnolari oshnoli. Salom salom yor yor, kelin salom yor yor. Qabul aylang qaynog'alari, sizga salom yor yor. Qaynog'alarga kelin poshshalari muborak bo'lsin. To'ylar muborak bo'lsin. Endi esa kuyov to'ramizning jo'ralari uchun marhamat. To'g'ri aytasiz. Qani marhamat, kuyov to'ralarimizni jo'ralari mana shu yerda savlat to'kib turishibdi. Cho'ntagiga kavlab baqvat qilib tayyorlab turaverasizlar. Kelin poshshamiz tomonidan salomlarni qabul qilib olasiz. Qani marhamat. Kastim shimi yarashgan, ko'chadan o'tsa qarashgan. Salom salom yor yor, kelin salom yor yor. Qabul aylang kuyov bolamizni jo'ralariga salom ekan. Qani marhamat. Rahmat Nazimaxon. Endi esa kuyov to'ramiz uchun albatta to'g'ri aytasiz. To'g'ri aytasiz. Kelin poshshamizni xaridori bo'lib, yigitlarning ichidan zo'ri bo'lib chiqqan kuyov bolamiz uchun ekan. Kelin poshsha kuyov bolamiz tomoniga qarab turib olasiz, malolik emasin. Ana endi kuyov bolamiz uchun bo'lar ekan salomlarimiz. Yigitlarning sardori, kelin poshshaning xaridori. Salom salom yor yor, kelin salom yor yor. Qabul aylang kuyov to'ra, sizga salom yor yor. Bugundan boshlab yostiqdoshingiz, sirdoshingiz bo'lmish yoningizdagi yoringiz muborak bo'lsin azizim. Rahmat, sog' bo'lingizlar, baxtli bo'lingizlar, qo'shaqalingizlarni. Endi esa kuyov to'ramizdan iltimos qilamiz. Kelinoyimizning oydek jamolini ochib qo'ying marhamat. To'g'ri aytasiz. Mana shuncha mehmonlarning ko'zlari bugungi kelin poshshamizning chiroylaridan qamashsa nima deysiz? Tashakkur. Iloyim yuzingiz mana shunday har doim yorug' bo'lsin. Ana endi kelin poshshamizni hamda kuyov to'ralarimizni kuylab valiz so'zi, baxt so'ziga chorlasak nima deysiz? Dansçı mı? Dans değil mi?
qolar ekanmiz, marhamat. Assalomu alaykum. Uzoq yo'ldan kelgan aziz mehmonlar va mezbonlar. Assalomu alaykum. Shunday qizlar va aziz davramiz qatnashchilari. Mana bugun Istanbul shahrimizda Hasan Aka Allamjonning zamonlarida katta to'y, katta tantana. To'yimizning sababchisi bo'lgan farzandlari Hajalbek, kelinlari esa Dilnazaxon. Tonglar chekkan, oxir kuyib shamollar dardlarim senga yetdimi? O'zga yurtlarga olib ketdimi? Bahorim to'xtagan, shoshmagan. Sen ketgan sanamlar ma'lum. Yig'idan ko'z yoshlar ado bo'ldimi? Oshiqlar oqibat birga bo'ldimi? Bahorim to'xtagan, shoshmagan bahorim. Yoshlangan bilan yozib dasturxon, erga to'y berishdan oilasiz xabar. Sizni hurmat qilgan do'sti qadrdon, kelib davralarga qo'shilsalar asli hazilga so'z navbatimizdan to'yimizni ochib kirishgan so'z navbatidan Hanjarbek kuyovlarimizning tog'asi Ravshan akamizni keng davratimizga tilaymiz. Marhamat Ravshan aka, navbat sizga. Ana marhamat, bugungi 2 yosh uchun qalbingizdagi istaklaringiz hamda rivoyat fatihalaringizni berib, o'tirishlarga ruxsat berib, mana shu mehmonlarga dasturxon uchun xush kelibsiz, dasturxonimizni ochib deb berish sharafli bo'lib, sizning tog'angizga nasib bo'ldi. Assalomu alaykum, to'ylar muborak bo'lsin. Assalomu alaykum. Mehmonlar va mezbonlar, og'ayin qarindoshlar, xudoylar. Bugungi to'yning sababchisi bo'lgan jiyanim Hamjar Dilnazalarning bugun bag'it to'ylari. Ular yaxshi niyat bilan bugun bu kechani sizlarning duolaringizni olish uchun shunday bir dasturxon tuzarlar. Sizlarni chaqirib, sizlarning duolaringizni olishga bugun to'y qilyapti. Hammalaringiz sizlarning yaxshi tilaklaringizni bermay, tilangizlar, yaxshi kechingizlar. Ularga mendan tilagim. Ular bag'atda turmush qilsinlar, ularga muhabbatlari yaxshi bo'lsinlar, ular ko'p bo'lsin. Hamisha to'ylari to'yga o'zgarsin, orqada yashashni umri uzoq bo'lsin. Yoshi kuyov, yoshi kelin bo'lsin minnatdorlarga. Rahmat so'z berganmiz. Rahmat Ravshan aka, qaytib kelsin. Xorazmga qo'sh bo'lgan, qarindoshga qo'sh bo'lgan, kelin topish sizdan degan, xarajatni bizdan degan, to'yni boshlash sizdan degan, to'yni ochish bizdan degan, tog'ajoni kelin muborak bo'lsin. Ana endi kelin kuyovlarimizga albatta o'tirishlariga ruxsat berdi. O'z taqdirlaringizni egallashingiz mumkin. Aziz mehmonlarga esa yana bir bor assalomu alaykum qo'limiz ko'ksimizda oldingizga qo'yilgan nozik ne'matlardan bahramand bo'lib, bugungi 2 yosh uchun yaxshi tilaklar bildirasizligini umidamiz. Maylida kimgadir yoqsa yoqmasa, ularga qo'shilib yig'lasharmidik. Biz baxtli bo'lamiz, Xudo xohlasa, Xudo xohlamasa Istanbul shahrida to'y qilamiz azizlar. Yana bir bor xonadon sohiblariga to'ylar muborak bo'lsin azizlar. Shunday ekan aziz mehmonlar, shunday yaxshi to'ylarda o'zining go'zal qo'shiqlari bilan xalqimizning, ayniqsa yosh yigit qizlarimizning ko'nglidan joy olgan ukamiz kasbdoshim Nazimaxon Akmarova uchun bir qarsaklar qo'ysin. Rahmat, qarsak chalmasi ham hurmat qilishar ekan aziz mehmonlarimiz, buni bilib oling. Ana endi yonimizda savlat to'kib turgan sizlarni to'yingizni qarsillatib, gumburlatib o'tkazayotgan ustoz hofiza hamda ustoz boshlovchi desak ham mubolag'a bo'lmaydi. Davramizda to'lib turgan Gulbahor aka Roziyeva. Rahmat, sog' bo'ling. Salomat bo'ling Nazimaxon. Rahmat. Ana endi mana shu o'rinda hammamizning, barchamizning to'y tantanalarimiz ana shu insonsiz o'tmaydi albatta. Mana shunday to'ylarni damlarida o'tkazayotgan o'zining zohir ovoz sohibi, hurmat va ehtiromni o'ziga joylab kelayotgan, Turkmaniston xalqi ichida o'z hurmatiga ega bo'lib kelayotgan Shobaha Ubaroqga sizning xizmatingizda. Albatta aziz mehmonlar, davrani to'ldirib o'ynashingizdan qo'shiq kuylash biz aziz san'atkorlardan bizlar. Qo'shiq aytar Shobaha, qo'shiq aytar Shobaha, har qo'shiqdan mehrni qo'shiq aytar Shobaha. Navbatimizni
yaptı işte. Aslında sağlıkta koşayım. Saçlara bağlı.
Olsa
Geceler geceler vay geceler Sensiz yaşam olmaz adını geceler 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 ah geceler Bana azapları vermiş uçalar Geceler geceler vay geceler Sensiz yaşam olmaz adını geceler Sensiz yaşam olmaz aydın geceler Karışlar karışlar, uzun karışlar Sana olaylarım ağrıdı başlar Hatta ne fayda bu yürüyüşlerden Sandılar aptalı yarışlar Geceler geceler ah geceler Bana azaplarla verdi şu çalar Geceler geceler vay geceler Sensiz yaşanılmaz aydın geceler Müslüman Müslümanlar birlikte. Kıyafetimizin dostlanışı. Yaşıyor, dostlarını yeter
Hey!
boy boy, kara göz boy boy, ala göz boy boy boy, kara göz boy boy. Havası boyunda gel buradayım, yaxşını yamanı güler Xudayım. Havası boyunda gel buradayım, yaxşını yamanı güler
Zavalsız haydayın başuğuna bas bas. Sağlam kalsın bilsene, sağlam kalsın bilsene, sağlam kalsın bilsene, sağlam kalsın bilsene. Öldüğünün sürgünde olup kalsın bilsene. Şu yeni şeyin kaldığı aş Zavalsız haydayın başuğuna bas bas. Bilmesin o şakyok gözlerin gelir. Artık bilemesene özgürlüğün ras ras. Bravo'suz haydayın başuğuna bas bas. Yüreğine geçsin kanıp duran aş aş. Bravo'suz haydayın başuğuna bas bas.
qachon uylanaman Sherim hali qalasi bor Mehrigilar balasi bor Oshnalarda diktalar bor Men qachon uylanaman Zo'rdan zo'r ham uylandi Qarsi bor ham uylandi Hamma jo'ram uylandi Men qachon uylanaman Zo'rdan zo'r ham uylandi Qarsi bor ham uylandi Hamma jo'ram uylandi Men qachon uylanaman Thank you.
Thank you.
elinden boynumu büke boynum Ankara'mın bağlarda büklüm büklüm yolları Ne zaman sarhoş oldum kaldıramıyorum yolları Ankara'mın bağlarda büklüm büklüm yolları Ne zaman sarhoş oldum da kaldıramıyorum yolları Hayır! Senin derlerse de on boyun kurbanım var O yar benim derlerse on boyun kurbanım var Ankara'nın bağlarda büklüm büklüm yolları Ne zaman sarhoş oldum da kaldıramıyorum yolları Saklanı tapmak, al bana kalan kaldıran falan niyeti başkanı tapmak.
Thank you.
ana shuncha yaxshi tilaklar bo'ldi deb hisoblasak nima deysiz ustoz? Turkmaniston xalqining bir odatiga judayam havasim keladi. Barcha to'ylarda aytaman, aytib charchamayman-da. O'zbeklarning to'yida bunaqa odat yo'q. Men o'zbekman, lekin sizlar mana shunaqa dasturxonlar yozib, barchani dasturxon atrofiga to'plaganda yana qolaversa, chiroyli sovg'alar va tabriklar bilan birgalikda mehmonlarni mehmonxonaga yuborishadi. Judayam havasim keladi. Mana hozir davrani to'g'ri qo'yilgan barcha mehmonlarga to'y xonadon sohiblari tomonidan bir qator qimmatbaho sovg'alar eng chiroyli raqs etishganlarga topshirilgan. Obbo, o'zbeklar kelin xolating nikoh qilingan sevgi safating qo'lingga aylangan yengil hayoting baxtiga muborak bo'lsin kelinchak ota goh yo'lida qo'shingni sinar onang astonangdan turar baxtilar ikalaring qoldi baxtiga muborak bo'lsin kelinchakka hozirgi so'z oqatimizni kasbdoshimiz ekanmiz behush ekan so'yamiz marhamat. Mana shu davrimizda to'ldirib xizmatini ayamagan bir yigitimiz bor ekanlar. Hamkasb desak ham mubolag'a bo'ladi, to'g'rimi? Qani marhamat mikrofon qarshisiga sizni lutfan hurmat va ehtirom bilan shabbat qilamiz. Keling, bugungi yoshcha o'z xalaringizni bildiramiz. Keling, Ahmet Hozron, siz rahmat. Sizlar to'yni oxiridan chaqirasiz. Men aksincha to'yni o'rtasida chaqirdim. Barcha mehmonlar ketmasdan o'z tabrigingizni havolaymiz. Kimda to'yni tomosha vazifamiz biz. Qo'shiq aytib navo nazmdamiz biz. Sizlarga yelim xalqim bir umr ta'zimdamiz biz. Assalomu alaykum qadrdonlarim, sevgilarim, opajonlarim. Oq niyatli xalqim, yaradan xalqim. Jonim fido bo'lsin, ko'p bayramlarim. Sizlarga yelim xalqim bir umr ta'zimdamiz biz. Assalomu alaykum qadrdonlarim, akajonlarim, ukajonlarim. Tanrım yurtimizga nazarin solsin. Islom kelajakka farzandlar qolsin. Qo'shiq tinglab qilingiz oyoqda. Assalomu alaykum otajonlarim, onajonlarim. Ey aziz mehmonlar, go'zal chehrlar. Hayot nishoni gullasın yana. Keling kechamiz shodlikka to'la. Hangi ben artınca bulsun kandana. Assalamu alaikum aziz geçemiz kardeşlerim. Assalamu alaikum geçemizlik bazı barakası, şahım barakası olmayan hürmetli kelin bölüyor. Bana bugün Muzaffer Ekamizlik, Yunus yengemizlik ailesinde çırayla bir nikah kurduk, muvam durumuz. Bu dönük sıhhatkarları, Hacercan, onun yoldaşları, Zamanlarning bugungi tarafdori bilan to'yimizga tashrif buyurgan mehmon san'atkorlar nomidan ukajonlarimizni qizg'in samimiy tabriklaymiz. Tabriklalar bilan avvalambor sog'lik salomatlik, kelgusi ishlarida katta muvaffaqiyatlar tilaymiz. Ilohim yuzlaridan kulgu, ko'zlaridan tabassum, ko'zlaridan nur ketmasin, dillaridan quvvat ketmasin. Hattoda gam bo'lmasin, ko'zlardan nam bo'lmasin. Qutlug' bo'lsin sizga bugun kamolat. To'y va shodlik yor bo'lsin. Sevgilimga xiyonat qilmang iltimos. Hayoting hamisha baxtiyor bo'lsin. Qalbingizdan ketmasin quvonch, labingizdan ketmasin kulgu. Qutlug' kunida sizga ataymiz. Kelgan mehmonlarimizni niyatida bo'ling. Mana shuncha iste'dodingiz bor ekan, bilib yurgan ekanmiz. Ovozimga partiya xulosam bo'laveradi. Bir iltimos tavsiya chaqirib qo'ysam, mana shunaqa mehnat qilishga yo'llagan ekan. Albatta san'at yo'lida. Rahmat, iloyim.
ham yo'q. Iloyim yilingizga to'g'ri qolganing kelganingizda bizning san'atkorlar xizmatda bo'laylik inshaalloh. Ana endi aytib yurmasiz. Mana shu davrani to'g'ri xizmat qilib yurgan kuyov jo'ralarni chaqirsak-da, prezidentni topshirishni nima deysiz? Menimcha orzu ustiga nur bo'lar edi. Marhamat. Keling ustoz, keling. Ana endi mana shu davramizga kuyov bolamizni yonida yondosh bo'lib yaxshi yomon kunlari xizmatda bo'lgan do'stlarini davramizga chorlatganimizda o'z prizlarini olib kelishgan ekan. Ismlarini yozdirishmadi chunki barcha do'stlari birday xizmatda bo'lishdi. Marhamat kuyov bolamizni jo'ralari davramizga shakar bo'lgan 2 yoshlarimiz uchun tayyorlangan tortlarni tomon chorlab qolsak nima deysiz? Marhamat, pasta zamoni shunda. Boshingizni baxt egibdi, g'am yegmasin. Biring silov, biring polvon, ko'z tegmasin. Yarashibdi bo'ylaringga, bo'ylaring qattiq bo'lsin. Bugungi baxt to'ylaringda pastamizni davramizga taklif etamiz. Qani marhamat, keling kuyovlarimiz uchun tayyorlangan pasta yog'li ma'qul. Keling kuyovlarimizni ham keng davramizga olamiz. Marhamat, keling kuyovlar. Keling. Farzandimga tortiqdir jonim. Manga to'lsin oldastarxonim. Yaxshi niyat bilan qilgan mehnating boshing to'ydan chiqmasin elim. Ayollarning mehri bahoda, xur qizlaring ipa xoyoni. To'ying o'tsin bir shu havoni, boshing to'ydan chiqmasin elim. Qiz yo'qqa bir go'zal qiz ber, o'g'li yo'qqa qalovchi iz ber. Ber Tangrim ber, bir yuzikka ko'z ber, boshing to'ydan chiqmasin elim. Marhamat, yoshlarimizni shirinlik tortiga, pastaga davramizga taklif qilamiz. Keling kuyovlarimiz ham tortlarni tomon tashlab yurishga tayyor bo'lishdi. Hayotingiz ham mana shu shirinlik kabi iloyim shirin o'tsin azizlar. Qani marhamat. Marhamat. Tortimiz kelsin aziz mehmonlar. Olib otalarning ahvati qatsin. Mustaqil hayotga qadam qo'yibsiz. Ikkinchi ko'zingiz intizor bo'lib, do'stlaringizni to'yda kutingsiz. Kimnidir kutamiz, toqat qilamiz. Kimgadir kiramiz, kimga kiyamiz. Gohida mangayib chetda turamiz. Bu 5 kunlik dunyoda maqsading nima? Bilamiz, hammamiz banda-yu ajiz. Bilamiz, dunyoga bizlar mehmonmiz. Bugun kelgan bo'lsak, erta ketamiz. 5 kunlik dunyoda maqsading nima? Kelinchak kirishing bunchalar go'zal. Yurakdan quyilib kelmoqda azal. Ona diyorimda baxtiyor o'sgan. Dartilar ko'zlaring ko'rmasin zavol. Marhamat. Keling kuyovlarimiz uchun atalgan shirinliklari keldi. Iltimos aziz mehmonlarimiz davrani kengroq ochinglar. Iltimos sizlardan
Marhamat. Hayotingiz, bir-biringizga bo'lgan sevgingiz, albatta so'zlaringiz mana shu shirinlik kabi shirin bo'lsin azizlar. Hizbola degani mehmon emasmi? Hizbola degani hijron emasmi? Onangning uyida kechirganlaring qaynoq. Maylida kimgadir yoqsa yoqmasa. Boya aytganimdek yig'lashardik. Biz baxtli bo'lamiz, Xudo xohlasa, Xudo xohlamasa mana shunday dang'illatib to'ylar qilarmiz azizlar. Iloyim baxtingizga vaqtbas nazarbasning ko'zi tegmasin. Yoshlarimiz baxtli bo'lsin, kuyov jo'ralarning ovozi eshitilmayapti-yu. Pardon, buyurun. Iloyim mana shu shampan vinosi kabi hayotingiz, sevgingiz jo'shqin bo'lsin qizim. Samaymi? Ko'taring qadamni 2 yosh uchun. Ko'taring qadamni misol ona uchun. Ko'taring qadamni bugungi kun uchun. Rahmat sizga. Ko'taring qadamni vaqt uchun. Iloyim 2 yoshlar vaqtiga ko'z tegmasin sizga. Kuyov jo'ralarning ovozi eshitilmayapti nimaga bu? Bular ekanmi? Bo'ladi. To'xtang, mikrofonda gapirasiz, to'xtab turing. Endi gapiring. Ishlab turaman. Aytib boshlam. Keyin o'zimlarcha. Nasib bo'lsa, bugun kelin to'yda o'tirgan bo'lsa, 9 ayda 5 to'yda o'tirib, ham shu yerda o'tirib, to'plar to'ylarga hazır. Yaxshi ko'radigan uchun qanaqlarda ko'radi? Yana bir bor xonadon sohiblariga bo'lsin azizlar. Ana endi kelin kuyovlarimizdan ozgina vaqt ajratishlarini so'rab qolardik. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Vaqtingizga iloyim ko'z tegmasin. Boya aytib o'tganimdek, mana shunday kunlarga, dorilamon kunlarga ota-onalarsiz yetish albatta to'g'rimi? Keling mana shu 5 daqiqani ota-onalarimiz haqida chiroyli so'zlar aytish bilan 5 daqiqani ayirmasanglar nima deysiz? Xafa bo'lmaysizmi kuyov bilan? Keling bolasizchi? Shuni ben bir alayım ya. Kelishdik. Keling ustoz, siz otalar haqida so'zlang, men onalar haqida so'zlayman. Kirsin kerak. G'ururim taqiyasida yuribman davrim surib, dadamning soyasida. Dushmanga xor bo'lmadim, do'stlariga zor bo'lmadim, yashnatib hech solmadim, dadamning soyasida. Yuribman erkak bo'lib, dadamning soyasida. Oltmishlik o'g'ling bo'lsin so'zlar kerak. Oltin yuzli, shirin so'zli qizing bo'lsin. Qinataram, oltin eng olib ketsin. Mana shu xonadonda Hasanov xonadonida bir yildan keyin beshik to'ylari bo'lsin. Ana endi aziz mehmonlar, bir daqiqa sukut saqlasak. Barchamizni onajonlarimiz duoyi fotiha qilib, iloh musofirchilik davridan, tirikchilik yurtidan eson-omon bag'rimga kelgan deb niyat qiladi. Adashmasam, kuyov bolamiz ota-onalari mamlakatda. Ko'zingiz to'la yosh amma yig'ladi. Mana shunday kunlarga yetgan. Mikrofon ozgina ishlayapti, uzr so'raman. Mana endi kelin pasha sizni onangiz mana shu yerda ekanlar. Onajonimiz qani? Keling onajon. Kelin pashamiz. Kecha keling bu yoqqa. Kecha nima bo'ldi? Kecha keling bu yoqqa. Kelin pashamiz onajonlari mana shu davramizda ekanlar. To'g'rimi? Kelin pasha adashmasam shunaqa deyishdi. Keling onajon bu tomonga. Kelin kuyovlarimizdan yangi taklif tushdi, hamda surpriz yapinglar deyishdi. Lekin nimaligini aytmaydi deyishdi. Keling onajon. Assalomu alaykum. Kuyov deb
qizingizni yoniga turmadik. Kelin bola bilan kuyov bola tomonidan onajonlari uchun syurprizlar bor. Kuyov bolamizni onalari kamerada ko'radi inshaalloh. Ozgina sukut saqlaymiz. Har bir istagimning chorasin topgan. Ikki tosh otganga jonini otgan. Dard cheksam yonimda mo'ntirab bu mening onam, bu mening onam. Pushtilsa tinmagan bedorim. Bu sho'x jonimga madorim. Yalpizlik olaning bahorim. Bu mening onam, bu mening otam. Iltimos hasina bo'lsin azizlar. Ilohim baxtingiz butun bo'lsin. Ikkala onamizga ham, otamizga ham kelin kuyovlar muborak bo'lsin. Ana endi yoshlarni kutilmagan holatda ana shu to'rtni chekkaga sursangda yoshlarimizni baxt so'zi so'zi. Rahmat yoshlarimizni valsga taklif qilamiz. Qani bo'shashmasdan qarshi ular bilan. Sizlar Настал час, мысли сказки среди нас, вокруг родные друзья. И рядом ты, любовь моя, позволяй нам себе прижать, свои письменные назвать. Нам добивалась, тебя любви моя позвать. Ты словно огонь, моя любовь, моя невеста. Меня ты солнце тебя люби, с тобой жить я не устану. Твои мечты я стану. Ты солнце, моя любовь, моя невеста. Не ярче солнце согрей меня, белый свет. Тебя люби, с тобой жить я не устану. Твоя мечта не цветной, я стану. Хранить тебя, оберегать, любить из нежности целовать. И для света судьба, прошу тебя, спаси меня. Где-то милый вдвоем, жить наше счастье проживем. Любовь Бог мне дана, была вместе теперь жила. Здесь сбылись наши мечты. Плату не разгонишь ты льешься ты, клянусь я, что будет вместе навсегда. Ты сегодня моя любовь, моя невеста. Ведь ярче солнце согрей меня в белом свете. Тебя люби, с тобой жить я не устану. Твоей мечтой не ценой, я стану. Ты словно огонь, моя любовь. Ты словно огонь, моя любовь, моя невеста. Ведь ярче солнце согрей меня на белом свете.
Suraç ülkemizin hem de aşna dostlarını hürmetçi. Senemedir hemen yalan olacak bol. Yeni shake it, shake it, shake it, shake it, shake it, shake it. Oynayana shake it, shake it, shake it, shake it, shake it, shake it, shake it. Oynayana shake it. Aykaladığın hareketini bile, senin bile, elin bile, hemen kırkadığını bile. Hiç kimi görme yar olmadan ama şart olmadan şart. Bir temel kanat, toplusu siyah, durma avcılar, turbu sarsıcak, renkten şırak. Shake it, shake it, shake it, shake it, shake it, shake it. Oynayana shake it, shake it, shake it, shake it, shake it, shake it, shake it. Oynayana shake it, shake it, shake it, shake it, shake it, shake it, shake it. Oynayana shake it.
qarindoshday bo'lib ketgan. Bir do'stim bor boyliklarga to'yib ketgan. Bir do'stim bor hozir musofirlikda. Oramizdan yuragimiz so'lib ketgan. Bir do'stim bor qarindoshday bo'lib ketgan. Bir do'stim bor boyliklarga to'yib ketgan. Bir do'stim bor hozir musofirlikda. Oramizdan yuragimiz so'lib ketgan.
tanish bo'lmasin. Marhamat, kuyovjo'ralar uchun. Hayatım böyle olmaz. Hayatım böyle 10 numara, forma giymem 10 numara. Kur'an çarpsın 10 numara, bak keyfim meyfim 10 numara. Vallahi dolar kaymak, sarışın ıskatı polisi basar. Çok kıyafete patlar, seni yine saksıya bastım çoktan. Bakmadı fiyatı hiç adım ben ünlü oldum ya hep ondan. Bana sakın boş yapmayın oğlum, uyandım yine bugün solundan. Emin misin de kimin misin, tamam eminsen bebek benim misin? Fakir kadın çünkü dinlemedin label çeviş baba, şimdi deli misin? Soluğuna temaşa anne, oğlu sürdüm odana adamı. Sikimli bir isim bana ne, ey benim paramdan sana ne? Chiroyli boshlanganlik, ana endi chiroyli yakunlab berish uchun, duo fotiha berish uchun mana shu oilaning kattalaridan mikrofon darsiga kelishlarini so'rab qolar deganlarda. Nima deysiz shunga? Marhamat qilib kuyovjo'ramizning Adil tog'asini murojaat chorrasiga chorlaymiz. Marhamat qiling, siz navbatda tabrik navbat sizga. Kuyovjo'ramizning Adil tog'asi. Adil tog'asi marhamat qiling, davrasini tutmoqda. Xo'shlik, o'g'il bo'lsin, so'zi o'tiga. Olma yuzli, shirin so'zli, qizing bo'lsin. Xudo talam oltin beshik olib kelsin. Mana Hasan xonadonida bir yildan keyin beshik to'ylar bo'lsin. Marhamat Adil tog'asi keling. Tog'ajon yaxshi tilaklaringiz o'zingizga hamroh bo'lsin, yoningizda yondoshing bo'lsin. Gapiradi, gapiradi. Shuncha paytdan beri nega kelmadinglar? Qani yuraging o'tib kuyovjo'ralar kelinglar. Men sizlarni yeb qo'ymayman, kelinglar. Xotina borda bo'lsa ham kelaveringlar. Kelib boshqalardan uzr so'rayman. Sizlarni yeb qo'ymayman, turmushga chiqqanman, zaynatman. Kelinglar. Qani kuyovjo'ralar? Jonxo'rama, chishish xolosiz. Kelib boshqamiz divonalarga ham borib mana shu davramizda. Qani? Shahnozoxon sun'iy divonasi boshlig'ida kelinglar. Sizmi? Kuyovjo'ramiz umr qo'shnilar ishlatadimi? Ha. Yonida turibsizmi? Ana endi kelib boshqamiz kuyov bolamizga chiroyli rizqlarni bildirib o'tsa, faqat qizi bor, nozi bor dedi. Albatta birinchi qiz boladan boshlasak xafa bo'lmaysizlarmi? Barakalla, jentlmenni gapi bo'ldi. Keling gapirsinmi? Keling. Всем привет! Поздравляю вас с нами особым днем Мёза и Наджара. Сейчас их будет всем жизни. Спасибо. Qisqa bayonda bo'ldi. Marhamat
Mana shunaqa yuragida o'ti bor, mana shunaqa kuyov jo'ralar o'rtada ko'payaversin. Do'st bo'lsang yonimda tur deb bekorga aytmaydi. Marhamat. Assalomu alaykum. Mana shu bugun o'tgan sabablari boshlangancha vakilimiz bo'lgan zaman ularga çok sağ olun. Duruşda üstünde nasılsa Türkmenistan vatanımızda en büyük gerekli yaş meselesi olan bir öğrencisinde başına nasılsa olmaza verirken nivere duyularda oturayıp inşallah sünnet duyularda, kilit duyularda oturup hemen nasipse bana şöyle öğlenmegen bacılarına öğlenip bakın doğru gitsinler. Başılarını attığım bir sana görmeyin. Katta rahmat sizga. Arzimizcha boshqacha ko'zlaringizni qira bilan qarab qo'ydingiz. Mana shunaqa shu yigitlarimiz baxtimizga sog' bo'lsin. Gapiriz bilan turib kelib Assalomu alaykum. Rahmatli xizmatlar. Ben bugün baştan toyun bularmış. Nasip olsa 9 ayda şu yerlerdeki beşik toylarda hammamiz qatnashmoqni orzu qilamiz. G'ordakda jo'gan oshlagandim Gorka. Rahmat, sog'lik, to'ylarda ko'rishib. Rahmat sizga ham to'ylarni begona qilmasdan bizni chaqiravering. Hamma gapni eshitib qo'ying. Rahmat. Ana endi davrani keyinroq olamizda kelin poshshamizni to'ylarida niyat qilib qo'ygan ekanlar gul o'taman deb. Kelin poshsha gulingiz qani? Qo'lingizdagi. Kelin poshsha, keling davramizni bu yoq o'rta oraliga keling-da, mikrofonim yetmaydi u tomonga. Suriling tarafga yuring, keling bu yoqqa. Keling. Davrani keyinroq ochiling, kuyov jo'ralar unaqa oldini to'solmaylar-da. Iltimos sizdan. Kulrang kastim shunday yigitchamiz ayniqsa. Bo'ladi kelin poshsha, shu yerda turing. Ana endi yangicha usul bor. Kuyov bola ham aytganlar faqat hech kim bilmasin deganlar. Kuyov jo'ralar chekkaga o'tib turinglar sizlar. O'tinglar. Kuyov jo'ralar o'tinglar, faqat qizlar qolsin. Qizlar qolsin faqat. Ana endi Uçgacha sanayman, gulni kim ushlab olsa bilasizlar nima bo'lishini, Allohxo'jani idish tava bo'yniga tushadi degani. 1 2 3 Voy, men qiz bola tursin dedim, siz nima qilsizda? Tabriklayman, iloyim baxtingiz butun bo'lsin. Singlim, o'zi ham bilmaydi gul ushlaganni. Ana endi kuyov to'ra bu yoqqa keling, kuyov to'ra. Kuyov to'ra. Bu yoqqa keling. Hop, akajonim, maqulom qilib aqirvormang. Keling kuyov jo'ra, bu yoqqa keling kuyov to'rasiz. Boya meni qulog'imga pichirlab ketdingiz-da. Galstigimni yechib olaman, qaysi jo'ram ushlasa shuni uylantiraman dedi. Ana endi galstigingizni yeching kuyov bola. Yeching. Hech kimda bo'lmagan to'y o'tkazamiz mana shu yigitingizni to'yini. Yeching galstigingizni. Ana endi kuyov jo'ra tursin. Uylanaman degan kuyov jo'ra tursin. Qizni chegara oldamiz. Tayyormisiz? Kuyovni tayyormisiz? Bering beraman, o'ra beraman sizga ko'rsataman. Tanish bilishchilik bo'lmasin deydi. Tayyorlanamiz. Allohxo'jani yelkamga olaman degan yigitlar tayyormisizlar? Kuyovni tayyorlaning. 1 2 3 Iloyim baxtli saodatli bo'ling. Jalislik qirakan dedi. Kuyov jo'ra urfa qaytarib bering bo'ldi. Ana endi kuyov jo'ralarimiz hamda mana shu kelin
Mana shu akalarimiz, ukalarimizga hurmat uchun ikkita jum qo'shiqimiz davom. Give me like that.
Keling kodamızı yo'l qo'shimiz bilan kuzatib qo'yamiz. Qanday boshlashmasdan qarsalar bilan.